O'zbekiston Respublikasi Prezidenti matbuot xizmati xabariga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putin bilan telefon orqali muloqot qildi. Prezidentlar joriy yil 14-15 iyun kunlari Bishkek va Dushanbe shaharlarida bo'lib o'tgan Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar davlat rahbarlari kengashining navbatdagi majlisi va Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashning 5-sammiti tadbirlari yakunlari yuzasidan fikr almashdilar. Suhbatda O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlarini yanada rivojlantirish va mustahkamlash, ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Iqtisodiyotning turli tarmoqlarida ustuvor loyiha va dasturlarni, jumladan joriy yil 30 may kuni Urganch shahrida bo'lib o'tgan O'zbekiston va Rossiya hukumatlari rahbarlari darajasidagi qo'shma komissiya birinchi majlisida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish muhimligiga alohida e'tibor qaratildi. Davlat rahbarlari xalqaro siyosat va mintaqaviy hamkorlikka doir dolzarb masalalarni ham muhokama qildilar.